بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى قرآن كريم توبة سورة سدى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله، الله نين كتاب دا أيلر نين صانا أن إكا آي آيات نين دوام دا منها أربعة حرم بو أن إكا آي نين إجدا تورت آي حرام أيلر ديب الله تعالى بيان قلد بو تورت حرام أيلر ذو القعدة ذو الحجة محرم ورجب أيلر بس ترغن كلار مناشا حرام قلنين أيلر نين محرم أيدا تورب بس أبو هرير رضي الله عنه دا رواية قلنين حديثة پیغمبر صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. رمضان آيين روزاس دن كيين إن أفضل روزا الله ني آيين محرم آيين روزاس، وفرس قلنجن نمازلر دن كيين إن أفضل نماز كيچاس وقلنجن نماز دي بيان قلن. پیغمبر صلى الله عليه وسلم Makka'dan Madinaga hijrat qilib kelganda Madinalik Yahudiylar mana shu Muharram oyining 10-chi kuni Ashura kuni roza tutishardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu rozaning sababini so'raganda ular: "Bu kun ulug' kun, Alloh taolo bu kunda Musa va Banu Isroilni dushmanlardan qutqargan kun, shuning uchun biz bu kunda roza tutamiz" deb javob berishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam: "Biz Musoga sizlardan ko'ra avloroq va roqmiz" deb roza tutdi va agar keyingi yilga qoladigan bo'lsam Tasvo kuni 9-chi kuni ham roza tutaman dedi. Bu Ashura kunining rozasining fazilati haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam boshqa hadisda: "Ashura kunining rozasiga Alloh taolo o'tgan bir yillik gunohlarni kechirishligini umid qilaman" dedi. Mashhur olimlardan Imam Ibn Shihab az-Zuhriy rahimahulloh safarda ham Ashura kuni roza tutar ekan. Atrofidagilar buni sababini so'rab, "Siz safarda Ramazon oyining rozasini ham tutmaysiz, Ashura kunini rozasini tutishligingizning sababi nimada?" deganda u kishi aytgan ekan: "Safarda Ramazon oyining rozasini tutmasak, boshqa kunlarda to'ldirsak bo'ladi, lekin Ashura kunining rozasini boshqa kunlarda to'ldira olmaymiz" deb, u kishi safarda ham roza tutar ekan. Alloh taolo mana shu kunlarda qilayotgan yaxshi solih amallarimizni qabul qilsin. Alloh subhanahu va taolo yaxshi amallarni qilishlikka tavfiq bersin. Allohu taolo alam. Va sallallohu vasallam ala nabiyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.